Hammaga annyeong, sizlar bilan Get Ready With Me. Bugun My Diamond'dagi Todohino obrazini qilib ko'raman va qanaqa kundalik obrazda kiysa bo'lishini ko'rsatib beraman sizlarga qizlar. Qani ketdik, go. Bilaman, g'alati ko'rinishi mumkin, lekin eng muhimi bizga prosta oddiy klassический shim figuramizni cho'tka qilib ko'rsatadi. Любой shim menimcha. Ikkinchi obrazimiz esa oddiy rubashka. Любой oddiy rubashkani kiyasizlar va zapravka qilasizlar. O'zi ko'rinishi yomon hozir уже emas, lekin biza chiroyli obraz qilmoqchi bo'lsak, настроениemizni ko'tarib kiyishimiz kerak. Любой narsani oddiy korsetim olaman va lamkasini ichiga tiqib, shunaqa nima desam bo'ladi, topik qilsa bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, chiroyli topik chiqdi. Sochimga kelsak, shunaqa daramadaqa sochim chiqdi. Eng muhimi to'g'rilaymiz kiyimlarimizni, чтобы cho'tki, akkuratniy ko'rinishi uchun juda ham yaxshi chiqdi. Yomon emas qizlar, to'g'rimi? Bu dunyoda hamma narsa oson, qiyinlashtirmaslik kerak. Prosta yengil hamma narsaga qarasalaring bo'ldi. Eng zo'r remenga kelsak, oddiy zolotoy remeng muhim detal, kerakli detal bizga, chunki obrazimiz shunga bog'liq. Xo'p, ko'rib turibsizlar, o'xshashini birga bir chiqyapti menimcha, nima deb o'ylayapsizlar qizlar? Va eng muhimi hozir kabluk. Kablukimiz xuddi shunaqa qora kablukim bor. Kabluk bilan obraz undan ham zo'r chiqadi, prям to'liq chiqadi. Marhamat, prosta qaranglar. Voila girls, juda ham yoqdi menga. Sumkaga kelsak, bir xil detali zolotoy mos keldi. Xo'p, полный obrazimizga baho beramiz. Hamma tomonlama. Ko'rib turibsizlar, juda ham zo'r chiqdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Rahmat men bilan ko'rganlaring uchun. Like bosinglar, podpiska bosinglar, fikrlaringni kommentariyada yozinglar. Rahmat kattakon, hammani quchoqladim.